Bintu Adel Ama degen şey prof eken salamat bo'ling. Xo'p. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Alaykum assalom va rahmatullohi va barakotuh. Ustoz, ikkita savolim bor, agar mumkin bo'lsa. Xo'p. Xo'p. Birinchi savolim, ayol kishi nomahram erkaklarga qarashining hukmi erkaklarnikiga qaraganda yengilroq hukmda bo'lishi haqida eshitgandim. Shu qanchalik to'g'ri? İkinci savolim, o'z oilasidagi mahramlari, otasi yoki akasi yoki ukasi man qilingan, harom qilingan farzlarni berkitmasa, ayol kishi o'zini tiyishi uchun qanaqa choralar ko'rsa bo'ladi? Javob uchun rahmat. Xo'p. Ayol kishini erkaklarga, nomahram erkaklarga qarashi erkaklarnikidan yengilroq degan gapni eshitmagan ekanman. Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo erkaklarga yaguddu min absorihim degan buyruqni qilgan. Ko'zlarini yumsinlar degan. Ayollarga ham yaqbudna min absorihinna degan. Ularga ham bir xil aytgan. Ularga ham bir xil aytgan. Qullil mu'minati yaqbudna min absorihinna. Mu'mina ayollarga ayting, ko'zlarini yumsinlar. Demak, ko'zni yumishlik masalasi nomahramga nisbatan bir marta qarashga ruxsat nima uchun? Ta'rif uchun, kimligini bilish uchun. Mahram bo'lsa, gaplashib, mahram muomalasi bo'laveradi. Nomahram bo'lsa, ko'zni olib qochadi. Hazrat Ali radhiyallohu anhu ga payg'ambar alayhi salatu vasallam nomahramga qarashda birinchi qarash foydanga deganlar. Kimligini taniysiz, ko'zingiz olib qochasiz. Ikkinchi qarash zararinga. Ko'z gunohi insonni qalbiga dog' tushishiga sabab bo'ladi. Bir gunoh ikkinchi gunohni chaqiradi. Shuning uchun Alloh taolo Qur'oni Karimda "Vala tastawil hasanatu vala sayyi'a idfa' billati hiya ahsan" degan. Ya'ni yaxshilik bilan yomonlik teng bo'lmaydi, yomonlikni eng go'zal shaklda daf qil deydi. Chunki yomonlik daf qilinmasa, ikkinchi yomonlikni chaqiradi. Quloq gunohi ko'z gunohini chaqiradi. Chunki ko'z aytadi-da, quloq san deydi, bitta eshitib oldingki deydi. Mana bitta ko'rib olay deydi. Keyin og'iz, keyin burun, keyin insonning a'zolari, keyin qalb, keyin boshqa ishlarga o'tib ketib qoladi. Gunoh gunohni chaqiradi. Shuning uchun havoyi nafs eshigidan kirib ko'rishga harakat qilmaslik kerak. Bir ko'ray, bir qaray, bir marta qaray bilan inson shunday botqoqqa kirib ketib qoladiki, undan chiqib bo'lmaydi keyin. Shuning uchun ko'z nomahramga tikiladigan ko'zni asragan odamga Alloh taolo shunday halovat, shunday rohatni beradiki, u rohat boshqa hech bitta joyda yo'q. Alloh o'sha rohatni beradi. Ko'zni to'sish Qur'oni Karimda erkaklarga ham, ayollarga ham bir xil siyrada keldi. Qullil mu'minati yaghdudna min absorihinna va yahfazna furujahunna va la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Bu oyati karima keng, uzun oyat, lekin shunga ko'ra biz bir xil deb bilamiz. Teng huquqli deganda mana shu masalalarda teng huquqli. Ibodatga bir xil buyurilgan, gunohdan saqlanishga bir xil buyurilgan. Mukofot bir xil, jazo ham bir xil. Ya'ni shu ma'noda ehtiyot bo'lish kerak. Endi oilada mahramlar orasida ikkinchi savolingizning ma'nosini esdan chiqarib qo'ydim. O'z oilasidagi mahramlari harom qilingan farzlarini berkitmasa, ayol kishi ko'zini tiyishi uchun qanday chora ko'rsa bo'ladi? Yo, albatta, mahramlar orasida o'sha mahramlik chegarasidan, masalan, er-xotin o'rtasida ya'ni mahram joy degan narsa yo'q. Er-xotinlar bir-birlari uchun libos o'rnini o'tayveradi. Lekin
aka singil ortasida, ota bilan qiz ortasida, bunga o'xshagan qaynota bilan kelin ortasidagi chegaralar o'sha ya'ni imkon qadar odob doirasida bo'lish kerak. Buni imkoni bo'lmasa ko'zni olib qochish bilan qilinadi bunaqa ishlarni. Va bir qizni yoki bir kelinni qaynotaga to'g'ridan to'g'ri gapira olmaydigan narsasini kuyovi orqali qaynanaga, qaynona orqali qaynotaga yetkazish kerak bo'ladi. Buni ichki siyosat, oilani siyosati, oilani tarbiyasiga bog'liq va keskin munosabatga o'tib ketmasdan astalik bilan idfa billati hi ahsan usul bilan qilish kerak. O'zbeklarda bir maqol bor. Nima deydi? Masalan, arabchasiga ittaqi sharra man ahsanta ilayhi. Sen yaxshilik qilib qo'ygan odamingdan ehtiyot bo'l. Chunki yaxshilik qilgandan yomonlik qaytadi degan go'yo bir maqol bor o'zbeklarda. Bu maqol to'g'ri emas aslida. Chunki yaxshilik qilgan odamingdan ehtiyot bo'l, ya'ni yaxshilik qilma. Yaxshilikni orqasi savobni ketib teshik, savobga yani yaxshilik yo'q degan tushuncha. Bu iste'morga, bu ya'ni xalq ichidagi axloqni rivojlanishiga, kamolatga xizmat qilmaydi. Hamma bir-biridan ehtiyot bo'lish bo'lib ketadigan yaxshilik kengaymaydi. Yaxshilik odamlarga yuqmaydigan bo'lib qoladi. Nimaga? Yaxshilik qilishdan ehtiyot bo'l. Aslida boshqacha qilish kerak. Bu maqolni boshqachasi Payg'ambar alayhi salomning ta'limotlari bilan qilish kerak. U nima? Ahsin man ittaqayta sharrahu. Yomonligidan qo'rqqan insoningga yaxshilik qilib qo'y. Yomon sizga yomonlik tegishi mumkin bo'lgan odamga yaxshilik qilib qo'yish kerak. Nima bo'ladi keyin? O'sha Qur'oni Karimning oyatida davomida nima degan Alloh taolo? Idfa' billati hiya ahsan fa idza allazi baynahu va baynaka adawatun ka'annahum valiyun hamim degan. Siz yomonlikka yaxshilik bilan muomala qilib qo'ysangiz, bu bir sirki, bilmaysiz uni. Sizga yomonlik qilib turgan odam shunday do'stga aylanadiki, qaynagan qaynoq do'stga aylanib ketadi, bilmay qolasiz. Fa idza allazi baynaka va baynahu adawatun ka'annahum valiyun hamim. O'rtada adovat bor odam ham, sizga yomon ko'z bilan qarab turgan odam ham yaxshilikni ko'rgandan keyin do'stga aylanadi. Bu endi umumiy global masalani aytdim-da, endi siz oilada bo'layotgan hodisalarda o'sha yomonlikni yaxshilik bilan daf qilish kerak. Yaxshi yo'l bilan, keskinlik bilan emas. Keskinlikni reaksiyasi bor, inertsiyasi bor, u qaytish ehtimoli bor. Shuning uchun yaxshilikka harakat qilish kerak. Unda o'sha eng yaqin sirdosh odamlaringizdan sizga xalaqit qilayotgan odamlarni eshitishi mumkin bo'lgan odamlar orqali masalan eshitishga harakat qilish kerak. Alloh taolo xayrlisini bersin. Salomat bo'ling. Xo'p. Robbi. Xo'p. Aziz birodarlar, bugungi suhbatni shu joyda yakunlaymiz. Haq subhanahu va taolo barchalarimizni haqda sobit qilsin. Bugungi suhbatimizni manfaatli bo'lishligini nasib qilsin. Dunyoda ham foydamizga, oxiratda ham foydamizga hujjat qilsin. Ba'zi masalalarda imtihon jarayoni bo'ladi insonni boshida. Inshaalloh ular to'g'risida ham to'xtalamiz. Bir insonga to'xtamasdan tuhmat kampaniyalari uyushtirilayotgan bo'lsa, u odam shu bilan o'sha tuhmatlarni qilgan bo'lib qolmaydi. Ya'ni tuhmatdagi hodisa voqealar uni bo'yniga yuklanib qolmaydi. Hozir 3 milliard 200 million so'm haqida bir tappi jakuy tezak har xil gaplarni gapiryapti. Yarim chaqa far aloqamiz yo'q bizni. Isbotlayman, isbotlayman deyapti, isbotlay olmaydi. Shu kunga qadar qilgan tuhmatlarini birortasida isbot yo'q, birortasida.
3 marta jinnixonada yotib chiqqan dedi meni. Yo'q, isbot yo'q. Abduvosit degan menimcha o'zini o'sha zo'rlab yurgan bir odamni esidan chiqara olmasdan uni bizga to'nkayapti. Dalil yo'q. Kutubxonada dedi video bor dedi. Yo'q. Falonchidan sotib olib falon narsa qilgan dedi. Yo'q. Undoq dedi, yo'q. Bundoq dedi, yo'q. 3 milliard 200 millionga keldi hozir. Yo'q u ham. Yo'q, endi eski gaplarni qaytadan yana chaynashni boshlayapti. Nimaga? Dalili yo'qligi uchun. Bu odam bo'lmuş odam, bo'lmuş qishlog'idan haydalgan odam, otasidan padar la'nat nomini eshitgan olgan odam. O'zi ya'ni bir qancha rasvoliklar ichida botgan odam, hech narsasi qolmaganligi uchun bizga sakrab bizni siyosiy ma'noda yomon ko'rgan odamlardan pulab yuribdi. O'shanga boqib yurishibdi xolos uni. Endi unga ishonib, uni atrofida yurgan odamlarga aytadigan gapim, qo'llaringdan kelgan ishni qillaring. Har kimning sahifasi o'zini qo'lida, xohlagani bilan to'ldirsin. Biz o'zimizni ularni oldida oqlashga majbur emasmiz. Oq narsani oqlashlik mantiqsizlik. Javob ber deyishibdi. Javob nimaga javob beramiz? Tuhmatchiga nima deb javob beramiz? Yo'q, yo'q narsaga nima deb javob beramiz? O'sha narsalar haqida hali inshaalloh vaqti keladi, hammasini inshaalloh hisob kitobini qilamiz. Tojikistondagi va Qirg'izistondagi bo'layotgan og'ir holat Alloh taolo tinchlik bilan, xotirjamlik bilan oxir nihoyalashishini Alloh taolo o'zi nasib qilsin. İnşallah bu O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevni aralashuvi bilan to'xtashlik ehtimoli borga o'xshayapti meni taxminim. Ya'ni juda ko'p yaxshi ishlarga bu kishini Alloh taolo sabab chiqilyapti. Millatimiz boshidan bunday diyonatli, vijdonli rahbarni Alloh subhanahu va taolo o'zi ya'ni olib qo'ymasin. Bu insonni barakotidan, bu insonni diyonatidan xalqimiz ichidagi diyonat, vijdon, tinchlik, xotirjamlik bardavom bo'lishini nasib qilsin. Orzu umidlari yangi O'zbekiston, 3-chi renessans poydevorlarini qurish nasib qilsin va bu insonni haqqida duo qilar ekanmiz. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning ta'limotlariga ko'ra duo qilamiz. Payg'ambar alayhi salatu vasallam adolatli podshoh davrida tug'ildim deb maqtaganlar. Ba'zi tobiylar aynan shu rivoyatni aytishgan. Duoyim ijobat bo'lishligiga ishonchim komil bo'lsa podshohni duo qilaman degan. Rahbarni duo qilaman. Nimaga? U yaxshi bo'lsa butun xalq yaxshi bo'ladi degan. O'shaning uchun bularni haqida duo qilamiz. O'sha eski ajdodlarimiz erishmoqchi bo'lgan yutuqlardan bir qanchasida qadam qo'ydi bu inson. Alloh taolo qadamlarini sobit qilsin. Oilasi baxtiga, xalqimiz baxtiga bu odam, bu insonni diyonat yo'lidagi harakatlarini o'zi bardavom qilsin. Hozir bu duolarni qilar ekanman, men hech bitta rasmiy joyda ishlamagan holda qilyapman. Demak, menda hech qanday ta'ma yo'q. Bu musulmonlarimizni ne'matni eslatish bobidan eslatyapman buni. Ne'mat bu, ne'matni zikri bu. Chunki biz muz davrlarini, og'ir kunlarni boshimizdan o'tkazganmiz. Rahbar agar zolim bo'lsa, xalqni boshiga nimalar kelishi mumkinligini ko'rganmiz. Shuning uchun hozirgi holatni shukrini ado qilish lozimligini eslatyapmiz. Buni teskariga oladigan har turli tomirida valati zinolik bor odamlarga bizning ishimiz yo'q. Ular o'zini ishini qilsin. Zanimlar bor, ular o'zini ishini qilsin. Lekin millatni kelajagi, millatni tinchligi, osoyishtaligi, qo'ni-qo'shnilarning tinchlik osoyishtaligi millatni ichida har turli postlarni olib tashab, xalqni bemalol mamlakat ichida harakatlanishligi, qora ro'yxatlarni yo'q bo'lishligi, diniy ta'limlarning rivojlanishligi, Qur'on ta'limlarini rivojlanishi shu odamni faoliyati bilan bog'liq. Buni eslamaslik yaxshi emas, nonko'rlik bo'ladi. Wala in kafartum inna azabi lashadid. Agar kufroni ne'mat qilsanglar, nonko'rlik qilsanglar, azobim qattiq deyapti Alloh taolo. Hamma yo'q, zo'r bo'lib ketdimi? Yo'q. Kamchiliklarimiz ham bor, lekin ne'matni yaxshi tomonini ko'rish bizga islom ta'limotida o'rgatilgan.
Talimot. Xo'p, Sharqiy Turkistondagi musulmonlarimizga, Falastindagi musulmonlarimizga, barcha mazlum musulmonlarga Alloh najot bersin. Labbay, yashatmak. Sayyid Ziyodni degan kishi so'z bering deyshiyotdi, nima deysiz? Nimaga bilamiz, kishiga tugatdi-ku. Deyishdi shunga beringchi oxirgi so'z bo'lmasa. Hop, keyingi suhbatlarda gaplashamiz. Men Sayyid Ziyod, so'z bering. Hop, gapiring. Assalomu alaykum. Va rahmatulloh. Abrorga yaxshimisiz va nihoyat. Rahmatulloh. Lekin qo'l qolmasin, iloji yo'q. Aylantirib, ulgurtirib, ta'mirish kerak. Butun bir auditoriyani manipulyatsiya qilishingiz sizga yetdi degani yo'q. Mana shu deb tasavvur qilamanki, sizga savol bilan yuzlanuvchi, masalan, murojaatchi, masalan, obunachilaringiz shu savolni esidan chiqarib qo'ysa kerak deb o'ylaymanda. Bu mening fikrim shaxsiy. Mayli gap cho'zmayman sizga boshqa maqsad qo'ysam. Birinchisi, siz nega tolerant yoki adekvat bo'lolmaysiz? Sizga doim masalan taqlid, tanqid nazar bilan qaragan insonga doimiy agressiya bildirib kelasiz. U nima uchun axir? Bo'ldimi savol? Xo'p. Xo'p. Tolerant va adekvat bo'lmaganim deydi, meni guruhimda menga savol bera olmasa deysiz. Savol bera oladigan, meni sahifamga kirib, menga to'g'ri ma'noda tanqid qila oladigan odamlarga har doim eshigimiz ochiq. Faqat madaniyat chegarasida. Lekin meni sahifamga kirib olib, meni eshak deyotgan odamni men aytamanki, haromisan deyman. Meni sahifamga kirib olib, meni haqorat qilgan odamga aytamanki, seni tomiringda valati zinolik bo'lsa kerak deyman. Haqqim bu adekvatlikka, tolerantlikka mutlaqo aloqasi yo'q buni. Bu muomalatul misl bu. Salomga yarasha alik. Qayerda, qaysi mavzuda, qachon tanqid madaniy suratda bo'lsa haqorat qildim, keltiringchi. Da'voga da'vo bilan javob beramiz. Savol berdingizmi? Hozir siz kirib aytayapsizki, butun boshli auditoriyani manipulyatsiya qilib tashlayapsiz, deyapsiz. Bu yerdagi hozir 514 ta, bu yoqda 257 ta odamni siz ahmoq deb o'ylayapsizmi? Siz bu yerda aqllisiz, bu yerdagi hamma odam ahmoqmi? Sal katta ketmayapsizmi? Bu yerdagi odamlarning aqli hushi sizdan ancha balanddir balki. Bir odam chiqib turib gapirsa manipulyatsiya bo'lib qolmaydi xalq. Mumkin emas unaqa narsa bo'lishi mumkin emas. Ayniqsa ixtiyoriy suhbatlarda. Manipulyatsiya qilish uchun sistemalar fikr monopoliyasini ishga olib boradi. Majburiy ta'lim qiladi, odamlarni maktabda o'zlari gerbga, bayroqqa, gimingga majburlab o'qitadi, majbur til o'rgatadi-da, keyin ularni manipulyatsiya qiladi. Keyin yuraveradi. O'sha nima deydi? Buyuk rus og'amiz Lenin bar hayot deb yuraveradi. Manipulyatsiya bunaqa bo'ladi. Bu ixtiyoriy bu. Xohlagan odam kirib savol beryapti. Qana qilib manipulyatsiya qilib olaman o'g'lim? Men sehrgar emasman-ki. Nimaga odamlar bizni eshityapti? Haqni gapirganimiz uchun. Va bunga kim chidamayapti? Kim? O'sha adekvat bo'lmagan hasadi bor, odamlar uni bir tiyinga olmayapti, jamiyatda uni o'rni yo'q odamlar hasad qilyapti. Menga kerak emas, maqomni xohlashyapti. Menga kerak emas bu maqom. Lekin xalq eshityapti, nima qilay? To'g'risini aytyapkan ekanman-da, demak. Va o'zimga o'zim so'z berganman, to'g'risini aytaman. Men mubashshir domla emasman, odamlar haqorat qilsa indamasdan ketaveradigan. Javobini beraman, kerak bo'lsa yuzma-yuz kelsin, yuzma-yuz ham gaplashaman. Chunki men erkakman. Bu degani mubashshir aka erkak emas degani emas, mubashshir aka halim. Mubashshir aka o'zi aytadi menga. Kommentariyada qattiqroq gapirib qolsa dovdirab qolaman deydi. Mana aytdim o'shanda. Mubashshir aka menga qattiqroq gapirsa menga ilhom keladi. Bizning farqimiz shu.
Endi sizga savol. Qayerda adekvatlik qilmadim? Qayerda madaniy tanqidga reaksiya bildirdim? Ya'ni agressiya bildirdim. Ko'rsating. Xo'p, eshitdim. Siz ham endi gapirmay turasiz. Xo'p. Adekvat bo'la olmagani sababi, masalan, siz o'sha payg'ambar alayhissalomni o'sha bitta hadislarga yopishib olgansiz. Kim tanqid qilsa, masalan, adalik ilimsizligidandir, yo beodobligidandir, yo shu adalik xulqi yomonligidandir, sizga o'sha har xil yomon so'zlarni aytib, ba'zida aytishadi, kuzatamiz Facebookda. Siz har bitta shunaqa insonligi o'sha hadisdan kelib chiqib, onasi fohishaligida, haromzodaligida yoki falon qisto, xullas bir xil javob berasiz hammaga. Savolni qaytaraymi yo javob berasizmi? Yo, aytayapman-ku, o'sha hozir bugungi qo'ygan postimizda eshiting. Deyarli hammasini shu onasiga, zotiga yopishasiz-da. Yo, tuhmat qilasiz. Ba'zan trolldir, shu trollar bordi, boshqasi bor, trollmas. Yo, oldin. Oldin nima siz shu bitta hadisga yopishib olgansiz? Yo, oldin gapingizni yaxshilab o'zlashtirib oling-da, dovdirayapsiz. Qarang. Hozir bugungi qo'ygan postimda to'rt qatorli post qo'ydim. 352 ga yaqin kommentariya bor. 352 ga yaqin kommentariyadan bitta sizning kommentariyingizni o'qib beraman. Qolganlari yozyapti. Masalan, deylik, ko'rni qorong'ida topadi. Rasmda 6 ta odam desam 4 ta ekan, undamunda gaplar. Mana bu palonchi, pistonchi deb yozyapti. Endi siz yozyapsiz. Qonuniy asosda manzilini ko'rsatib qo'yishlikka ham chestingiz yo'q. Sizga shunisi ma'qulroq, maydalashib diskriminatsiyaga kirish. Hezalak k.t'dan nima farqingiz qoldi? Mana shu Sayyid Ziyod degan profilni, mana shu gapi, profilga meni sahifam bu. Qo'ygan gapimga javob beraman, u rasmlarga ham javob beraman, u odamlarga ham javob beraman. Siz tagida kelib meni hezalak k.t'dan nima farqingiz bor deyapsiz. Bu nima? Bir musulmonning obro'siga tajovuz bu. Bir musulmonning obro'siga tajovuz qiladigan odam haqida payg'ambar alayhissalomning hadislari bor. Nimaga yopishib olgansiz? Chunki men musulmonman, Rasulullohning hadislariga yopishib olganman. Hech qachon bu hadislardan chiqib ketmayman. Men sizga o'xshagan va sizni o'sha hamjinslariga o'xshagan o'zini avratini og'ziga olgan odam emasman men. Meni yozgan gaplarim hammasi madaniy gaplar. Badiiy adabiyotni ishlatsa bo'ladigan gaplar. Badiiy adabiyot ishlatadi meni gaplarimni. Va hadisga ko'ra siz mana shu gapingiz bilan riboning riborog'ini qilyapsiz. Va bunga xursandsiz. Tagiga smaylik qo'yib qo'yapsiz. Endi hozir siz hammaga deyapsiz, hammaga emas, sizga o'xshagan mana shunaqangi zanim odamlarga javob beryapman. Nimaga? Sizlarni jazoinglar shu. Sizlar hasaddan, haligi hayotingizdagi omadsizlikdan, alamdan titrab yurasizlar-u, bizni javobimizni eshitgandan keyin uxlay olmaysizlar. Uxlay olmaysizlar va yugurib kelasizlar-da. Yo'q, qisqa bo'lmaydi-da. Sizlarga uzunroq bo'lish kerak. Nimaga? Sizlar ko'proq alamda yashashinglar kerak. Sizlar bu hayotingizdan sizlar masalan tanimasam o'zi hasadgo'yni birinchi gapi seni nimanga hasad qilamandan boshlanadi. Hasad qilmasangiz meni sahifamda pishirib qo'yibdimi sizga? O'zingiz sahifangizda yurib bemalol ishingizni qilsangiz bo'lmaydimi? Hasad qilganingiz uchun meni sahifamga kirib yozyapsiz. Hasad qilganingiz uchun meni gruppamga kelib menga sakrayapsiz. Agar sizda haqiqatda rujulat erkaklik bo'lsa, bu gaplarni kelasizda yuzimga qarab isbotlab berasiz. Xato qilgan bo'lsam, gunohim bo'lsa, men nomardlik qilgan bo'lsam, yuzimga tupurib yorsa, g'iring degan nomard. Lekin sizlarning jamoatinglar shunaqangi 6 ket odamsizlar. 6 ta ketinglar bor sizlarning. Bir 16 ta yuzinglar bor. Bir paytlar men haqimda juda til yog'lamachilik qilib yozgansiz. Endi sal aylanib bunaqa qilyapsiz. Shuning uchun, ya'ni siz gapingizga
Zaten cevap bera olmaysiz. Hozir hammaga deyapsiz. 350 ta ulug'i yoqishtirishga haqqingiz yo'q. 350 ta ularni bir o'rta sahifasida 350 ta yozganim yo'q, ular tomon bo'lgan. Qaytanga emas, uyga qarshi yozganman. Men ularni yaxshi taniyman, bas ular prosta sizga qarshi chiqqan uchun musulmon qiyofasi kirib olgan insonlar deb hisoblayman. Siz hozir uni narsalarni yoqishtirib tashlaysiz, deymi? Bo'lmagan narsami? Yozganingiz bo'lmagan narsami? Ha? Bo'lmagan, yozganingiz bo'lmagan narsami? Qonuniy asosda manzilini ko'rsatib qo'y. Avtobusda hisolak yo'q ko't degan, ya'ni haqorat deganimi yo'q, siz strechni haqorat qilyapsiz hozir qaramda yoki shu zalimlik. Mani zotim yo'qsiz deyapsiz-da, masalan, agar yuzma-yuz ko'zini ko'rishsa, shu narsa keltirib bera olmasangiz-chi? Keltirib beraman. Qaysi usulda keltirib bera olasiz? Masalan, oilam tanimaysizki siz? Sizni oilangiz tanishim shart emas. Men payg'ambar alayhissalotu vasallamni davrlardagi o'sha payg'ambar alayhissalotu vasallamga shunaqangi tuhmat qilganlarni ham oilasini tanimayman, kimligini bilmayman. Lekin Qur'oni Karim ularni zanim dedi. Siz bu yerda hozir yana yolg'on gapiryapsiz. Bu yerda heza xulosatul kalom bizga muxolif bo'lib, o'zidan muxolif yasab olgan sharlatan yuzsiz odamlarning ahvoli shu. Bu menimcha o'sha oilasida nimadir problemasi bor, chiqib olib bizni sahifaga kirib bizni haqorat qilyapti. Haqoratiga javob bersam adekvat bo'la olmaysiz deyapti. Meni hezarak deb haqorat qilyapti. Menimcha dadasi shunaqa bo'lsa kerak buni. Meni hezarak deb haqorat qilyapti, buni dadasi shunaqa bo'lsa kerak desam, shuni kesib olib ana dadasini so'kdi deyishyapti. Yo'q, men dadasini so'kmayapman. Bu meni haqorat qilgani uchun unga seni dadang shunaqa bo'lsa kerak deyapman. Dadasi meni shunaqa. Yuzma-yuz kesak isbotlayman. Dadangni chaqirib kelgin. Dadangni chaqirib kel, qo'yamizda, men isbotlab beraman. Gapimni isbotlab beraman. Seni zanim amal qilib yurganingni isbotlab beraman. Va menga nisbatan san Said Ziyod degan profildagi Hezim, seni oting Hezim o'zi aslida. Sen menga bir gapni gapira olmayapsan sen. Inqillayapsan. İçinde nimadir bor, qotib qolgan iching. O'sha surgi dori ichaman deb sen boshqa qotiradigan dori ichib qo'ygansan. Hozir inqillayapsan, ichingdagi najosatni chiqara olmayapsan. Orqangdan chiqmasdan og'zingdan chiqyapti najosat. Shu kerakmi desangiz? Sizni nimangizga hasad qilamanmish? Qachon post qo'ysam kelib yozyapti oxirgi kunlar. Hasad qilmasang nima qilasan meni sahifamda? Savol. Xo'p, meni yomon ko'rar ekansan, nima qilasan kuzatib? Yoqtirmas ekansan, meni sahifamga nima qilasan aralashib? Nechta sabab bo'lishi mumkin? Kirib haqorat qilib yozishingga? Hasad bo'lishi mumkin. Alaming bo'lishi mumkin. Yib qo'ygan joying bo'lishi mumkin. Yoki ahli bid'atdan homilador bo'lishing mumkin. Ahli bid'at bilan birga yursang shunaqa homilador bo'lib qolasan. Homilador xotinlar ham kechqurun soat 2 da bananingiz kelib qoladi-yu, o'shunaqa bo'lib qolgansan sen. Said Ziyod. Ya'ni taksakussan sen. Ikki qat xotinsan. Homiladorlikda buni jismoniy olmaginda sen sen nimani o'ylayapsan? Seni bechora desak ham to'g'ri emas. Bechorani bechorasisan sen. Bechorani bechorasisan. Bid'atchilardan homilador bo'lib qolgansan, kelib bizga yig'layapsan. Soat 2 da banan yegim kelyapti deb. Sen bizdan emas. Sen o'zingni o'sha bid'atchi akalaringdan borib bananni so'ra. Shundaymi? Xo'p, birodarlar, ilmiy suhbatimizni oxirida bid'atchilarga qanday javob berish haqida ham qisqa bir master-klass ko'rsatdik.
rozi bo'lasizlar. Bu ahli bid'atlarni homilasi bularni uxlatmaydi. Bular sharlatan odamlar ekanligi ma'lum. Mana shu shurquzi, mana shunaqangi jakuyga o'xshagan tappi tezaklarni atrofida yurgan odamlar shular. Shuni qo'llab-quvvatlaydigan odamlar. Shuncha odam kuzatib turibdi, shularni hammasini manipulyatsiya qila olaymanmi? Ey birodarlar, g'abamizni haqorat qilyapti. Men manipulyatsiya qilib qo'yibman. Chiqib sen uyg'ot, to'g'rimi? To'g'rilamaysan. Nimaga? Seni mahallangdagi bitta tovuq ham eshitmasa kerak. Tovuq bor-ku seni mahallangda, tovuq ham eshitmasa kerak. Senga qara, ana kelyapti, ana bid'atdan homila bo'lgan desa kerak. O'shani alami bor sanlarda. Hali e'tiborsizlik sindromi bor sanda. E'tibordan qop ketgansan. Bechora. Shahboz realtor degani ham kirib yozaveradi, yozaveradi. O'lganing tizik sanlarda. Desam o'zi o'lib bo'lgan bular. Xo'p, al-maut ya'ti bagtatan والقبر صندوق الأمل اصبر على أهوالها لا موت إلا بالأجل ولم تصدقن كلاه قبر أمالارنين صندوق وندا وش صندوق ده أمالارجى صبر قلسان باشكو إلاجين يوك نما إشكال بيرجعن بولسان وش بدن قبر ده يزلاشسان ترول بلوالب بروفيلجى كروالب هر خلق يبني يزجن بولسان ونا خسابنا بيلسان O'lim esa ajalsiz kelmaydi. Har narsaning muddati bor. Sallardan qo'rqqan sallarga o'xshagan bo'lsin. Sallardan qo'rqsak, otimizni o'zgartirib olamiz. Sallarga o'xshab troll deb nom qo'ya olamiz. Sallardan qo'rqsak. Lekin qo'rqmaymiz sallardan. Sallarni qo'shtirnoq ichidagi dadalaringdan ham qo'rqmaymiz. Sallarda bitta dada yo'q-da, sallarni homilador qilgan dadalaring ko'p. Chunki juda ko'p odamni qo'l ostida qolib ketgan sallar. Shunday mi Said Ziyod? Bir kun yuzlashasan hali. O'shanda hisob kitob qilamiz. Subhanakallohumma va bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk. Va natubu ilayk. Va akhiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.